Yoshlarni zakot pulni o'ylab qo'yish to'g'risida. Savol. Assalomu alaykum. Zakot pulni to'y qilolmagan yoshlarga to'yliq mahri, uy tayyorlash va marika qatorliq ishlarga sarf qilish uchun bersa bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud va salomlar bo'lsin. Zakatni to'y qilishda iqtisodiy qiyinchilik tufayli to'y qilolmagan musulmon yoshlarga bersa bo'ladi. Chunki to'y qilish va oila qurish payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning turmushda tanlagan yo'li, sunnati. Sog'lom jamiyatning asosi, axloq fazilatning qo'rg'ini millatimizning baqosidir. Alloh taolo Qur'on Karimda zakat beriladigan 8 turni mundaq bayon qilgan. Zakat faqat fiqirlarga, miskinlarga, uni yig'adigan xodimlarga, dillarini islomga moyil qilish ko'zda tutilganlarga, qullarni azod qilishga, qarzdorlarga, Allohning yo'liga va ibn sabillarga beriladi. Bu Allohning belgilamasidir. Alloh bandalarning manfaatini obdan bilguchidir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Tavba surasi 60-oyat. 8 turning beshida fiqir miskinlarni tilga olgan bo'lib, fiqir degan ozg'ina narsasi bor kishi, miskin degan hech narsasi yo'q kishidir. Demak, fiqir miskinlar yemak-ichmak, kiyim-kechak va ulardan boshqa qamdalmasi bo'lmaydigan zarur ehtiyojlari uchun yetarli iqtisodiy yoki kirimi bo'lmagan kishilar bo'lib, yo kirimi ehtiyojini to'liq qamday olmaydigan, yo faqat kirimi yo'q kishilardir. To'y qilishmi yemak-ichmak va kiyim-kechakka o'xshash asosli ehtiyojlar jumlasidandir. Alloh taolaning o'ylanolmaydiganlar Alloh ularni o'z karimi bilan boy qilgucha o'zlarini iffatli tutsin degan oyatimi to'y chiqimlariga qurbi yetmaganlarning fiqirlardan sanildiganligini ko'rsatadi. Kishi fiqir bo'lgandan keyin zakot olsa bo'ladi. Olimlar deydi, yemak-ichmak va kiyim-kechaklarni qamdashga pul topa oladigan, ammo to'y qilish ehtiyoji borlar to'y qilish uchun zakot olsa bo'ladi. Chunki to'y qilishmi o'xshashli asosli ehtiyoj jumlasidandir. Buningga asosan o'ylanishi zarur bo'lgan yoshlarning o'ylab qo'ydigan ota-onasi yanida bo'lmasa yoki qo'lida yetarli iqtisod bo'lmasa, o'ylanish xarajati uchun zakot olsa bo'ladi. Zakot berdiganlarmi ularning o'ylanib olishi uchun ularga zakotini bersa yoki oltin zibuzinat kiyim-kechak va uy jabdoqlarini elib bersami bo'ladi. Aslida boy bo'lib, Xitoy zulmi sababli vatandagi pul malidan uzilib qolganlar va ularning farzandlarining to'y ishlari uchun zakot olishi durust bo'ladi. Albatta, zakotni mahri to'yliq, uy jabdosh, uy ijorasi, to'y marikasi va kiyim-kechaklari uchun odatda qilinib kelayotgan islom o'lchami doirasida isrof qilmasdan yoki ortiqcha ishlarga sarf qilmasdan ishlatishi shartdir. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, muhojiratdagi nurg'un yoshlarimizning ota-onasi va oila iqtisodi vatanda qolgan hozirgi sharoitda Uyg'ur qiz-o'g'illarini uy-o'choqlik qilish, yoshlarning yomon yo'llarga kirib ketmasligi, turmushning xotirjam bo'lishi, musulmon Uyg'ur farzandlarining yetilib chiqishi, shundaqla ona tilimizning qo'g'dilib qilishi qatorliq nurg'un jihatlarni ko'zda tutganimizda eng zarur va fazilatli amallar qatoridan hisoblanadi. Bu yana o'z navbatida bir-birimizning holidan xabar olish, sil rahim va o'zaro qo'llab-quvvatlash doirasiga kiradigan bo'lib, Alloh taolaning yaxshi ishqa va taqvodorlikqa yordamlashinglar degan amrining ijrosidir. Hattoki Janobi Allohning aranglardagi bo'ytaq ayollarning va yaxshi qo'l va yaxshi cho'rilarning beshini o'nglab qo'yinglar. Agar ular yo'qsiz bo'ladigan bo'lsa, Alloh ularni o'z karimi bilan boy qiladi. Allohning karimi kengdir. Allah bandalarning manfaatini bilguchidir degan amiri bo'yicha ularni o'ylab qo'yish muhojiratdagi musulmon jamoatning ustiga yuklangan majburiyatlar qatoridan sanashga bo'ladigan bo'lg'achqa, navoda bu ish zakotdan hal qilinmagan taqdirda ixtiyoriy yordam bilan bu amirni ijro qilishi farz kifoyadir. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 3-tom.